Sezonimizda qaytishi kutilayotgan old setlar haqida gaplashib o'tamiz. Ulardan birinchisi personajimiz ustida turgan kapitan seti, бригадка seti va пожарный seti keyingi sezonda qaytarkan, shu haqida batafsil gaplashib o'tamiz. Keyingi mifik forjimizda qaytadigan boshqa mifiklar va mana bu yerda maxsus tanlovli omad chambaragi bor. Mana shu yerda ham old mifiklarni qaytaradi. Shular haqida ma'lumotga ega bo'lamiz va 6000 UC bor. 6000 UC ga yangi qo'shilgan ultimate'ni ochib, omad sinab ko'raman. 10 ta, 10 tali ochsam kerak menimcha. Xullas, video ma'lumotlarga boy bo'ladi. Videoni ko'rishdan oldin kanalga obuna bo'lib, videoga like bosib qo'ying. Biz videoni boshlaymiz. I with a gang, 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 gang. Niggas gon' swing. Я приму статью, yeah. Videoni boshida bundan oldingi videoda bergan ma'lumotim haqida gaplashib o'tmoqchiman. Mumiyalar keysini 7-iyulda keladi deb adashib aytib yuboribman. Mumiyalar keysi 10-iyul kuni kelar ekan. Adashib qolmaymiz. Agar o'tgan videoni ko'rib 7-iyul kuni mumiya keladi deb o'ylagan bo'lsangiz, xato ekan, adashib ketibman, to'g'ri tushunasizlar. Ming bor uzr. Mumiyalar keysi, ya'ni mana shu to'rtta mumiya, yangi ледни mumiya, uzili mumiya skinlari 10-iyul kuni kelar ekan. O'sha kuni bemalol o'yinga donat qilib, mana shu mumiyalarni akkauntingizga tushirib olsangiz bo'ladi. Xullas, kechirasizlar, adashib 7-iyul deb yuboribman. Xo'p, birinchi ma'lumotimiz Mifik Forge'ga qaytadigan mifiklarimiz. Keyingi Mifik Forge'imizda mana shu mifiklar qaytarkan. Birinchisi House DJ seti, qiz bola personajga mos bo'lgan kapalakka o'xshagan kostyum. Emotsiyasi juda ham uzun, mana shunaqa emotsiya qiladi. Kimga kerak bo'lsa, keyin Mifik Forge'da kristallar evaziga olishi mumkin. Keyingi мифический kostyumimiz esa tikanli askar seti. Mana shunaqa chiroyli emotsiyasi bor. Maskasini ko'zi yonib o'chib turadi. Bosh kiyimi ham yomon emas, chiroyli infernoga o'xshab ketadi. Shu kostyumni ham olsak bo'ladi. Keyingisi kosmetический, o'sha osmonda uchadigan unaqa leytenant Parsec seti ekan. Shuni ham Mifik Forge'dan olsak bo'ladi. Hozircha Mifik Forge'imizni qaytadigan qurollari haqida ma'lumot yo'q, lekin uchalasidan bittasi UMP bo'lishi kutilmoqda. Aytgancha, kommentariyalarda ko'pchilik 3.9 versiya yangilanishi qachon keladi deb so'rashyapti. 3.9 versiyamizni yangilanishi 8-iyul kuni Androidga ham, iPhone'ga ham keladi. 7-iyul kuni esa Telegram kanalimizga maxsus faylini Android telefonlar uchun tashlaymiz. Bemalol Telegram kanalimizga kirib qo'yinglar. 7-iyul kuni o'sha fayl orqali hammadan birinchi yangilab olsalaring bo'ladi. Endi esa бригадка, пожарный va kapitan seti qaysi joyda, qanaqa ko'rinishda qaytishi haqida gaplashib o'tamiz. Ushbu setlarimiz bitta keysda, ya'ni mana bu tanlash omad chambaragini keyingi sezondagisida qaytarkan. Mana shu tugaydi, o'rniga yangi premium keys qo'shiladi va o'rniga yangi o'sha selection lucky spin qo'shiladi. O'shanda qo'shilganda bunga kirasizlar, tanlashni bosasizlar, bu yerda mifiklar bo'ladi. Bu mifiklarimiz esa mana shu ekranimizda ko'rinayotgan shlem, mana bunaqa maxsus lobster kostyumi, keyingisi unaqa osmonda uchadigan admiral kostyumi, guardian deb qo'ygan. Keyingisi yana bitta kosmetический mana shu set, emotsiyasi zo'r va bomba otib chiroyli emotsiya qiladigan mifikni ham mana shu joyda qaytarishar ekan keyingi sezonda. Ko'pchilik olsa kerak. Judayam emotsiyasini yorib qo'ygan. Masalan, men o'zim ham 2000 UC ga yaqinda o'sha Kibervikdan olgandim. Shu mifikni ham qaytarishar ekan. Keyingi joyda легендарный sovg'alarimiz bor. Mana легендарный sovg'alarni ham videoda ko'rishlari mumkin. O'sha mifiklarga aloqador bo'lgan легендарный skinlarni qaytaradi. Bu ruletkani tushunmaganlar uchun, bu ruletka shunaqangi zo'rki, siz o'zizga yoqqan mifikni tanlaysiz. Masalan, mana bu mifik sizga yoqqan bo'lsa tanlaysiz, buni tanlaysiz, bo'ldi. Ruletkani ochganingizda omadingiz kelib qolsa, faqat shu mifik tushadi xolos, bulari tushmaydi. Bular tanlanmaysiz, ikkita mifik tanlaysiz. Легендарный da ham mana shunaqa o'ziga kerakligini tanlaysiz. Faqat shular tushadi xolos. Tanlovli ruletka. Va ruletkamiz эпический bo'limiga o'tsak, o'tganimizda xuddi shu ko'rinishda tepada эпический skinlar boshqa bo'ladi. Pastda esa mana shu ko'rinishda бригадка, пожарный va kapitan setini qaytarishar ekan. Ustiga bosamiz. Bitta bosganimizdan keyin bu yoqqa o'tadi. Bitta bosamiz, bu yoqqa o'tadi, bosamiz, bosamiz. Shu tarzda эпический qatorga o'zimizga kerakli эпический skinlar o'tkazib olamiz va o'sha complete selection qilganimizdan keyin ruletkamiz tayyor bo'ladi. O'shanda omadimiz kelib qolsa yoki UCimiz ko'p bo'lsa, по-любому эпический qatorda mana shu kapitan setini yokida mana shu бригадка kostyumini olishingiz mumkin. Ko'pchilikda savol tug'iladi. Бригадка ni qizili bor, yashili bor, boshqa ranglari bor, и logosi bor deyishingiz mumkin. Yo'q, ular qaytmaydi va o'sha logosi bor akkauntlar редкий ligicha qoladi. Mana bu ruletkamizda faqatgina mana bunaqa logosi yo'q. Обычный, o'sha стандартный mana shu forma qaytadi xolos. Ko'k ranglisi, hech qanaqangi logosi yo'q, lekin baribir бригадка formasi. Mana shu forma qaytadi xolos. Boshqa ranglisi, hech qanaqangi narsasi qaytmaydi. Mana shuni olsangiz bo'ladi. А так bu ham judayam zo'r. Uncha-muncha odamda yo'q edi. Keyingi sezonimizda, ya'ni avgust oyida mana shu бригадка ham hammada bo'ladi va пожарный seti ham bor mana. Mana shuni ham mana shu joydan olishingiz mumkin bo'lar ekan va bu ma'lumotimiz hozircha 99% tasdiqlangan desam bo'ladi. 1% endi katta ehtimol bilan разработчик lar fikri o'zgarib qolishi mumkin. 100% deyolmayman, 99%, lekin aniq qaytar ekan. Tencentdagi tanishlarimizdan so'ragandek, ha, aniq qaytadi. Bemalol mana shu haqida video qilaver dedi. O'shaning uchun video qilyapmiz. Mana shu joyda qaytarkan deb aytishdi. Xullas, keyingi sezonimizda mana shu Selection Lucky Spin'da mana shu skinlarni ola olamiz. Keyingi sezonda avgust oyida qaytadi. Taxminan shu 20-avgustda qaytsa kerak, 2 oydan keyin. Xullas, yangiliklarimiz shundan iborat edi. Endi 6000 ga qanday bir open casecha qilib omad sinab ko'raman. O'zi menda 6 ta kristal bor, o'tgan ruletkadan yig'ib qo'ydim. Qani, ochib ko'ramiz. Birinchisi 10 UC ekan. 10 UC ga bizga oddiy очко sini berdi. Birinchisini 0 UC ga ochib ko'ramiz. Birinchi 10 taligimizda nima berar ekan? Qani, ketdi. Hech balo bermadi. Yaxshi. O'zi menga Ultimate ruletkada uncha-munchasida нормальный narsa bermaydi, mana ko'rishlar mumkin. Pixel. Оружие bizon tushib bersa zo'r bo'lardi. Kostyumni 6 taga olib qo'ya qolardim yoki maskasi tushib bersa ham zo'r bo'lardi. Давай, PUBG. Qani, 10 ta 10 talik otsa nimadir berarmikan, yo'qmi? Uncha hech balo bermasa kerak. O, гарантированный, rahmat kattakon. Давай, PUBG ber. O, yana bitta berdi, zo'r. Чётки. Yana bitta bersa, bemalol full ultimate ola olamiz. Очки sini ham, o'zini ham adashmasam. Hop, 1400 UC'miz qolibdi. Уже очки si ikkitami yo? Ha, ikkita ekan, yaxshi ekan. O'zi ikkita o'ntaligimiz qolibdi. Уже bitta qoldi. Bitta berdi yana, qaranglar. Yomon emas. Hop, ketdi. 6000 UC'li open case'imiz ham o'z nihoyasiga yetdi. 1,5 daqiqaga bormasdan va mana bu yerga o'tamiz. 50 taga buni обмен qilamiz. 10 ta bo'ldi. 10 taga ultimatemizni olamiz. Albatta. Ko'pchilik ultimate yoqmadi. Ultimatega o'xshamaydi ham deyishyapti. To'g'ri, просто tanasi bor xolos, qanaqadir ultimate bop narsasi ham yo'q. Unaqa o'q tegsa xiralashadi xolos. Boshqa noodatiy narsasi yo'q.